Kelinglar, sizlar bilan birgalikda aynan shunaqa tovarlarimizni обзор ini qilamiz. Materiali bor-ku, qattiqqinada mana. Bundoq qarasanglar, o'zi ushlamaydiganga o'xshaydi, lekin kelsanglar, qorninglarni ham, orqanglarni ham shunaqa ushlab beradi. Narxi yozilgan bo'lsa, hozir aytardim, narxi yozilmabdi mana. Orqasi shunaqa, qizlar. Zo'r ushlaydi. Mana bunaqalari ham bor, чок lari. Keyin bunaqa variantlarimiz bor. Buni narxi 125 000 ekan, 100 deb yozdim, 25 000 ekan. Keyin mana bunaqa yumshoq variantlarimiz bor. Mana расцветка lari, qizlar. Qoralari ham bor. И shu yumshog'imizni kaltarog'i bu. Keyin mana bunaqa variantlarimiz ham bor. Bular ham zo'r ushlaydi. Mana qattiqqina, qorninglarni prям kirgizib turgandek turadi-da, anaqa. Nima deydi, belga taqadigan bo'ladi, ko'shani o'rnini bosib beradi, qizlar. 40 000 so'm ekan.